arzon kobalt olaman degan omlatchilarimiz bo'lsa, marhamat, video rolik davomida ko'rib o'tamiz. Buni arzon va qulaygina kobalt avtomobili. Kobalt so'ragan omlatchilarimiz uchun Jarqo'rg'ondan, Dekkondan kobalt avtomobili. Kobalt so'ragan omlatchilarimiz uchun 2020 va esa Damas so'ragan omlatchilarimiz uchun 2020. Video rolik davomida ko'rib o'tamiz. Nexia avtomobili variant ham bor a'zolarimiz, gaplashasizlar. Va yana Nexia so'ragan omlatchilarimiz uchun Nexia bir avtomobili Dekkondan puli yetmasa kutamiz deyapti. Nexia 2 avtomobili variant ham bor. Uydan Damas olaman degan omlatchilarimiz bo'lsa, marhamat, uydan Damas sotiladi. Va yana Nexia 2 so'ragan omlatchilarimiz uchun Nexia 1 so'ragan omlatchilarimiz uchun toza Nexia 1 avtomobili Damas olaman degan omlatchilarimiz bo'lsa, marhamat, puli arzongina. Mayta so'ragan omlatchilarimiz uchun Tiko so'raganlarga variant ham bor albatta, Jarqo'rg'ondan. Barchaga yangilik salom, sizlarga Surxon Media kanali. Bugun sana 5 iyul 2020-yil Surxondaryo viloyati Denov mashin bozoridan video qilgani keldik. Denov mashin bozori yopiq. Ko'chada turgan mashinalarni videoga olib, sotayotganimni sizlarga taqdim etaman. Ma'qul kelsa gaplashasizlar, kelishtirib beradi albatta. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podelista qilishni unutmanglar. Qanday videoni boshladik. Kobalt so'ragan omlatchilarimiz uchun 2020-yil 2-podelista yangi Kobalt salondan yaqinda chiqqan ekan, 5 probek, benzinda turibdi. Xo'p, konsenerlari bor, motor qismlari yangi, yoniki 1.6 yozilgan bilan bu motor 1.5. Sizlarga aytay, Kobalt'niki, Nexia 3'niki, Gentra'niki, Spark'ni motori bir xil bo'ladi, faqat korobkasidan farq qiladi. Yangi Gentra avtomobili. 4'ta balon yangi charmxon balon qo'yilgan. Aka qulfmi bu? Qulfni ochdingizmi? Endi bo'ldi mana. Probeg 5 probeg 388 km yurgan. Chiqol polik hali qilinmagan azoblanchanimiz. Yangi Kobalt'ni kimga nasib qilsa, inshaalloh olsa, sotib olsa, albatta kamchiliklarini var qiladi. Do'stlar, videomiz yoqsa albatta like bosib, podelista qilishni unutmanglar. Sizlar bilan Surxon Media kanali hamda Surxon TV kanali hamda yana bitta kanalimiz bor. To'g'risi, video rolik ichida ko'rsatib o'taman. Sizlarga ismidan chiqib qoldi. Mana shu mashina kerakasi bog'lanasizlar. Hozir narxini so'raymiz. Aka, mashinani nechi bildi bu Kobalt? 1.2 million so'm baho qo'yilyapti, albatta kam. Ha, 1.2 ga bermadi. 1.2 million bo'lsa sochniyatida ekan, 100 millionga bermadi. Yangi Kobalt avtomobili bog'lanasizlar. Telefon nomer 97lik 551 5005003 nomerga bog'lanasizlar. Kobalt kerak bo'lsa va esa Damas kerak bo'lsa. Kobalt so'ragan omlatchilarimiz uchun 2013-yil nechinchi pakli desa, 2mi? Bir mahalla. Bir mahalla ekan, 4-chi paklini metan gaz sinovga qilingan. Xo'p, konteyner yo'q ekan-a? Biron joydan udar yemagan. Biron joyda udar yemagan, balonlari zo'r deyshapti, hozir ko'ramiz. Aka, Kobalt balonlari. Probek qancha ekan, probek? Salon ichi bir mahalla, oynalar ichkadali. Polik qilingan, chuqur qilingan ekan. Probek qancha ekan? Probek 200 ming kilometr yurgan ekan. Aka, orqada 90 tali metan qo'yilgan, 4-chi paklini aytib o'tdim. Zapaska ham bor. 200 ming kilometr yurgan ekan. Xo'p, halol yurgan. Halol yurgan. Aka, nechi bilyapsiz buni endi? 65 deyapsiz aka. 65 million so'm aytilish, ha, Kobalt'ni. Albatta 1 millionga bermadi. 61 millionga bermadingiz. Nechi pulda sotamiz aka buni Kobalt'ni? Kelishamiz, ha. Telefon nomerini ayting. 94lik 511 33 shu nomerga bog'lanasiz. Nechi pul sotamiz aka? Bo'ldi. Gaplashasizlar, telefon qilib kelishtirib beramiz deyapti. Kobalt so'ragan omlatchilarimiz uchun bu Kobalt ham Jarqo'rg'ondagi ekan. Yili nechi? 2020-yil may oyida chiqqan. Mana aka. Xo'p, yoqilg'isi benzinda turibdi, konsenerlari ham bor. Motor yangi, ochilmagan. 2-chi pozitsiya Kobalt avtomobili. Kraska petna bormi yo'q biron joyda? Biron joyda bir tomchi petnosi ham yo'q ekan. 4-ta balon yangi turibdi. 185 ga 75 14lik balon qo'yilgan. Mana aka, sotil nima degan? Sotilmaydiganmi? Sotiladi. Sotiladi. 4228 km yurgan ekan-a? Bu degan 5 probek. 4000 km yurgan bor yo'g'i. Sotiladi. 2020-yil may oyida deb yozib qo'yibdi mana aka, telefon nomeri bilan. Xo'p. Chiqol qilinmagan, rezinli polik tikilmagan hali. Jarqo'rg'ondan ekan azizlarimiz.
Anaki, sizden kilitli maşın bozarı maşın satamandı. Afsus ki maşın bozarı yopu. Zapaskalarını yenge turuptu. Koyulma geldi, çüşme geldi. Ne çıpıldı ki bu kabul teyindi, yenge kabul. 105 milyon kilişemiz. 105 milyonsın baha koyulu yaptı. Albette kilişemiz, kiliştirip biramızı yaptı akamız. Nakt olutken bulsa. Variant yok, nakt pul kere sizge. Bartirge bronta maşın keremiyor mu? Fakat pul kere. Fakat nakt pul bulsa yapılacağımız 105 milyon dedi. Albette kemi bor. Şu bir adı. Telefon numarı da atayım. 91'lik. 91'lik. 971. 971. 28. 28. 00. 00. Şu numarıya bağlanasılar. Nexik avtomobili. Tazda Nexik avtomobili. 2008 yıl 1.6 motor. Konditsioner ham bor. Metan gaz ham ustanovka qilingan. Motorlar yaldirlaydi. Toza turibdimiz. Aka. Aka kraska qandaydi? Biron joyda bir tomchi kraskasi yo'q ekan. 4 ta balonni daj yangi turibdi. Prayb qancha aka? 160. Ochoy ekan ham bo'ldi. Briz qancha? 166 000 km yurgan. Chiqol qilinmagani, polik rezinka tashab qo'yibdi. O'zini polik tikilmagani. Ochona bo'ldi. Lekin toza Nexa ekan, hurmatli obrachilar. Ko'rsin mumkin. 80 tonli metan yengilgina stanovka qilingan, sotiladi vakanda orqada ham yozib qo'yibdi. Xo'p, zapaska bor. Kuzovdan orqa bagaj juda toza turibdi. Puli necha pul aka? Bugun kechga chiqadi. 60 baho qo'yilyapti, kelishamiz, kam bor. Bu taraflar 60 millionsim baho qo'yilyapti, albatta kam bor, kelishtirib beramiz. Variant bormi yo'qmi aka? Variant yo'q. Variant yo'q, naqd bo'lsa gaplashamiz. Telefon nomer shumi? Telefon nomer mana aka 91lik 911 2009 shu nomerga bog'lanasizlar, Nexani kelishtirib beradi. Necha pul sotamiz aka endi uni? Kelishtirib beradilar. Kelishtirib berilar ekanda xolos gaplashasizlar. Damas sotib olganimiz uchun, Denamosh bozor yopiqligi uchun uydan kelib shu akamizni Damaslarni videoga olib sizlarga taqdim etamiz. Olatga odam bo'lsa bog'lanasizlar, hozir ma'lumotni berib o'tamiz. Damas 2020 yil kecha salondan chiqqan, salondan uygacha yurib kelgan. Denoda turibdi. 4 ta yangi o'zining zavodskiy baloni bilan turibdi. Ichlarini ham ko'rsataman. Yangi salonda qanday chiqqan, shuni uyga kelgan. Bor yo'g'i 7 km yurgan 5 prada yangi Damas olaman degan omlatchani bo'lsa, marhamat. Va esa bu Damasdi. Misol uchun bir xil puli yetmashi mumkin, yoki kam puli bo'lishi mumkin, qolganini keyin beraman deyish mumkin. Variant leasing tartibda 3 oydan 1 yil davomigacha ma'lum bir miqdorda leasing tartibida ustiga puli qo'yilib sotiladi. Kalpelarning ichida turibdi. Hozir Damasni bu tarafini ham ko'rsatib o'tay. Damasni bahosi necha pul ekan deysiz mumkin. Damas naqd pulga 85 million so'm deyilyapti aka. 85 million so'm baho qo'ydi naqd pulga. Misol uchun yarim pulini berib, qolganini 3 oydan 1 yil davomigacha ma'lum bir miqdorda ustiga foizi qo'yilib sotiladi azoblanchanimiz. Yarim pulini berib, qolganini 3 oy davomida yoki 6 oy davomida yoki 1 yil davomida berishingiz mumkin. Ustiga ozroq pul minadi, to'g'risini aytamiz. Va esa shu akamizga Nexa 3 avtomobili yangi 2020 va esa Damas va Labo va Cobalt avtomobillari bor yangi 2020 dan salonda yaqinda bir haftaning ichiga chiqayotgan mashinalari mosha oladiganlar bo'lsa mana shu nomerga bog'lanasizlar. Shu akamizga Damas, Labo, Nexa 3, Cobalt avtomobili bor. Leasing tartiblari ham bor. Ma'lum bir miqdorda ustiga qo'yiladi. 3 oydan 1 yil davomigacha ustiga qanchadir qo'yilib, leasing tartibi ham bor. Xo'p, 91lik 905 5000 shu nomerga bog'lanasizlar. 99lik 950 5000 shu nomerga bog'lanasizlar. Mana aka shu yerda yozilgan. Shu nomerga bog'lanasizlar. Damas kerakmi, Labo kerakmi, Nexa 3 kerakmi, Cobalt kerakmi, bemalol top beradi. Yaqinda yana 3 mashinalari salondan chiqib kelyapti. Ularni ham sotuvga qo'yapti. Hozir mashin bozorida ham bitta yangi Damasini leasing tartibiga ham berib yubordi. Bittasini esa naqd pulga sotib yubordi. Uyda ham turibdi. Uydagini kelib videoga olib sizlarga taqdim etamiz. Ma'qul kelsa ekrandagi nomerlarga bog'lanasizlar. Ko'rib o'tdilaringiz, yangi Damas, yangi Nexa ko'ring olachanimiz uchun 2009 yil aka. 2009 yil Nexa 2 avtomobili. Sons tramblyor motor sons, bez konditsioner, yoqilg'isi metan gaz stanovka qilingan. Xo'p, motor qanday aka? Motor moyimaydi. Motor moyimaydi. Rulda gidralka ham yo'qmi? Gidralka. Xo'p, kraska qanday? Kraska radna, petnochi. Balonlari normal turibdi. Pravik 131 000 km yurgan, chiqol qilingan, nelonlar ham bor, poli ham bor. Arka salon qismlari
çıkanlar sakin bu neyken. Bu pitna var mı tekte? Sarı pitna var mı onun adı? Kırılada. Hop, 100 tane metan koyulgen. Zapaska görünme yaptı. Şu mizaletisi bu geneki yon kısımları. Görüşürüz mümkün, açıp koyuptu. Hop, pulu ne çıpıldı, ne eksikkini? 56 milyon sum aytilish, ha ki? Albatta kami bor da, doğru mu? Necha pullarga berish niyatingiz aka? 50 dan pastiga bitadimi yoki 50 dan balantigami? Balantiga. 50 dan balantiga hisob qilasizlar. Telefon nomerini ayting. 97lik 554 2002 shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Variant bormi yo'q aka? Variant yo'q, naqd pul bo'lsa gaplashamiz. Va yana Nexa bir avtomobili Dekkondan azomlacharimiz 2007 yil Son Strambler super salon va super konteyner ham bor. Xo'p, esa metagasnovka qilingan. Motor qanday ekan? Toza ekan-a? Moy qo'ymaydi. Shuni o'zi yangi mashina. Mashina yangi. 2007 yil. Qayerda aka? Qayerdasiz? Bitta orqa kirimli almashgan, ichiga o'tmagan. Hozir. 4 ta bo'lgan yangi. Bitta orqa kirimli almashgan. Mashina radni chiqol qilingan, poli qilingan. Hozir hozir. 165 000 km yurgan, halol yurgan probegi. Dekkondan ekan azoblanchanimiz. Hozir. Bitta orqa kirilni almashgan deyapti, ichkariga o'tmagan deyapti. Orqa kirillarda nimada tekkan ekan. Mana shu orqa kirilni almashgan xolos, ha? Metan manaqa 80 talim, 65 talim metan. 65 mi? Yengilgina 65 talim metan qo'yilgan mana. Ichki qismi, bagaj. Nechi bilyapsiz aka buni? 55 million so'm baho qo'yamiz, albatta kami bor. Qayerdan aka? Qayerdan mashinasi? Denov. Denov deki ekan 55 million so'm baho qo'yapti, albatta kami bor, kelishtirib beradi. Telefon nomerini ayting. 90. 90lik 518 16 nomerga bog'lanasizlar. Variant bormi yo'q aka? Variant yo'q, naqd bo'lsa gaplashamiz. Bo'ldi. Va yana Nexa ko'rgan mashinalarimiz uchun 2013 yil Nexa avtomobili. 1.6 1.5 mi? 1.6. Xo'p, super salon, super konditsioner, konditsioner ishlaydi, ha? Xo'p, propan gazda ekan, ham benzinda, ham propan. Motor qanday ekan? Nima, kraskalar qanday? Oldi bu yerda yorimga joy bor. Oldi bamper singan joyi bor. Oldi kirlarga singan joyi. Kraska yo'q, petnachi. Petna ham yo'q. Balonlar aniki. 15 lik balon. Katta balon qo'ygan ekan, ha? 195 ga 60 ga 15 balon, katta balon qo'yilgan. Xo'p, video registrator bor. Nimaning roli bu? Gentram, Cobalt. Malibu. Malibu. Xo'p. Probeg qancha? Probeg 230 ming yurdi. Probeg 230 ming kilometr yurgan. Chiqol qilinmagan, hali rezina poligam ilon tikilmagan. Tizilgan ekan. Xo'p, propan tabletka turibdi aka. Propan tabletka mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, puli necha bo'ladi bu Nexa ekan endi? 60. Bu mana bu nimadir? Usulitel. Bu bukir turadi-da, kalonkani. 60 million deyapsiz aka? 60 million. Albatta kami bor, kelishtirib beradi. 60 million sim baho qo'ydi. Savdo necha bo'lyapti aka? 56 qilishdi. 56 dan oshib ketasiz, ha? Variant bormi yo'qmi aka? Variant kelsa ham kelishamiz. Telefon nomerini ayting aka. 99. 99lik 800 7303. Shu nomerga bog'lanasizlar, shu akaniki mashinasi gaplashasizlar, kelishtirib beradi. Variantini ham gaplashasiz. Nexa bir so'ragan ulachlarimiz uchun 2008 yil 1.5 bez konditsioner. Motor qanday aka? Motorlar zo'rmi? Motor zo'r. Yoqilsa metan gazdonovka qilingan, va esa benzinda. Qancha yurgan? Kraska qanday kraska? Kraskasi toza ekan, balonlar ham normal turibdi chiqishi bilan 141 ming km yurgan. 4 ta balon yangi. 142 ming km ekan, uzr. Chiqol qilinmagan poli yo'q hozircha. Orqasini ochaylik. Oynalar kinopkada emas, ruchkada. Eshiklar ham normal yo'qdi. Petna bormi yo'qmi aka? Petna ham yo'qmi dashi? Yo'q, metan ishlar aka, 80 mi? 100 tali metan gazdonovka qilingan, temirmi? Skoch balon ekan, voy, udarku. Mana aka, zapaska, orqa gazdonovka shu bizalsa bo'lgan. Puli necha pul aka buni endi? Ha? 50 million so'm baho qo'yilyapti, ha? Kami bor albatta. Xo'p, kami bor ekan, gaplashamiz. Variant bormi yo'qmi aka? Variant yo'q, naqd pul bo'lsa. Qayerdan mashinasi? Denov. Denov deki. Telefon nomerini ayting. 91. 91lik
578 88 83 nomerga bog'lanasizlar. Narxiga gaplashamiz deyapti. Va variant yo'q, barter yo'q, ha? Bo'ldi. Next eksperiment qilamiz uchun. Xo'p, yili 2009-yil, Sonstrambler super salon super konditsioneri bilan. Anaki. Xo'p, yoqilg'isi metan gazda, motorlar bilan top-tozalar. Xo'p, kraska qanday aka? Kraska. Kraska zakonli ekan, petton ham yoqdi. 1.85 ga 713lik balon qo'yilgan. Altair juda yumshoq balon qo'yilgan. Xo'p, salon ichki knopka oynalar chol qilinmagan, rezina poli qo'yilmagan, poli o'zi tashab qo'yilgan. Salon ichlari video registrator bor. Aka probek qancha? Probek 120 000 dan oshgan ekan. Orqa bagaj ochaylik. Xo'p. Orqa salon qismi ham toza turibdi, juda toza. Qarang, ana aka ko'rib turibsizlar. Xo'p, orqada kamera ham bor, video registrator 80 mm ga stonka qilingan. Yon qismlarini ochib qo'yibdi. Bemalol kelib ko'rib tekshirib olasizlar mashinani qanaqaligini. Zapaska ham bor. Aka puli necha pul buning eksekini? 58 million so'm aytilishi va albatta kami bor, ha? Savdo bo'ldimi yo'qmi hali? Savdo har xil bo'layotgan ekan, 58 million so'm baho qo'yilyapti, kami bor, kelishtirib beramiz. Aka variant bormi yo'qmi? Bunday yo'q. Variant yo'q, na pulsa gaplashamiz, ha? Telefon nomerini ayting. 99 lik 428 51 40 shu nomerga bog'lanasizlar. Va yana Next bir avtomobili, yili nechinchi yil? 2042. Yo, yili nechi yil? 2000. 2000-chi yilmi? Ha. O, darku. 2000-chi yil Next bir avtomobili ekan. Xo'p, Sonstrambler 5 konditsioner. Yoqilg'isi metanda ekan, ha? Motor qanday buniki? Mashin normal mashin. Bunday. Kraska qanday ekan? Motor xadovoyiga kamchiligi yo'q. Motor xadovoyiga kamchiligi yo'q, hammasi qilingan. 4 ta balon yaxshi turibdi. Xo'p, salon ichlari chiqol qilingan. Rezina poli yo'q. Probek 337 000 km yurgan. Tayyor mashinda. Tayyor mashina. Nech bilyas buni endi? Eshik yopinglar. 42. Anaki orqa 80 mm na? 80 mm qo'yilgan. 42 million so'm qo'yibsiz aka. Xo'p, va kami bor albatta. Savdo necha bo'ldi? Savdo necha bo'ldi? 36. 38 sotamiz, ha? Telefon nomerini ayting. Telefon nomerini ayting. Shu bo'yinaga. Aytingda 90 nechilik? 90 lik 518 30 16 nomerga bog'lanasizlar. Bo'ldi aka. Damas so'ragan bolachilarimiz uchun 2019 da oxiri ekan yangi Damas. Xo'p. 4 ta balon o'ziniki, ha? O'ziniki radnoy. O'ziniki radnoy. Probek qanchada ke buni? 13 mingga yaqin. Yangi Damas. Probek buniki 13 mingga yaqin, ya'ni 12658 km yurgan, hech qancha yurmagan radnoy. Hali chiqol poliklar qilinmagan. Yangi turdan egalari, akalarimiz. Qayerda mashinasi bular? Aka Denov mashinasi. Denov mashinasi, ana zapaska. Balon ko'targich dam karat va zapaskan orqada turibdi. Temir metan aka. A, temir metan ham qo'yilgan. Metan ham qo'yilgan. Zapaskasi ham bor, temir metan ham qo'yilgan. Tayyor mashin. Mana 2019 da oxiri yangi Damas olaman degan ulatlarimiz bo'lsa, marhamat, bog'onasizlar kelishtirib beradi. Aka, narxi necha pul? Buni asli uka egasi hozir Rossiyaga, Moskvaga keladi, lekin dokument qilib beradi. Dokument qilib berasiz, ha, bo'lsin. Jon Zekirov degan o'g'li. Nechi pul deyapsiz endi buni endi? 80 million deyapman. 80 million deyapsiz, telefon nomerlar yo'q. 80 million deyilyapti, kam bor, kelishtirib beradi, dokument qilib beradi. Telefon nomerini ayting. 97 lik 350 00 10. Shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, mashina olyapti. Ha, mashina shu aka akkauntimiz nomlariga ekan, bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Damas so'ragan bolachilarimiz uchun Dekkondan Damas 2009-yil. Xo'p, kraskasi qanday aka? Kraskasi 25% petton kraskasi bor ekan. Motor qanday ekan? Motor karabka cho'tki. 4 ta balon sal charchagan ekan, ha? Xo'p. Chol qilingan, poli bor, nelon qilingan, zadni moska olgan shumi bor, ha? Probek qanchada aka? 203 mingmi? 229 ming. 229 ming km yurgan ekan probegi. Zadni moska olgan shumi bor deyapsiz, ha? Ana aka, to'g'risini aytayapti akamiz. Mana orqa salon ichlari. Qayerdan mashinasi aka bu? Denov Ulyanovskiy ekan. Altay balon qo'yilgan. Metan bor ekan.
temir metan ekan, azonatarimiz. Bitta zadmoshka ishi bor ekan, zadmoshkani shumi bor deya shartta ekamiz. Aka, bu Damas nechi pullayapsiz endi? Aka, pulini ayting, pulini. 45 million aytilish, ha, albatta kami bor. Variant bormi yo'qmi aka, variant? Mana egalari. 45 million aytilishi kami bor. Ha. Telefon nomerini ayting. 99lik 737 7121 shu nomerga bog'lanasizlar, kelishasizlar, kelishtirib beradi ekamiz. Damas holatini ko'rib o'tdilaringiz. Matiz so'raganlarga 2005-yil Matiz avtomobili, yoqilg'isi benzinda turibdi, 3 talik motor, 5 kansani. Motor qanday aka? Motor savodda. Xo'p, kraska qanday aka? 2 ta petta bor xolos, 4 ta balon yangi turibdi, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, probeg qancha? 247 km yurgan, ya'ni 247 000 km yurgan, chiqol qilinmagan. Hali poli ham leylondan qilinmagan. Benzinda yurdi, zapaskasi rabochiroq ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Aka, nechi pullayapsiz endi bu Matizda? 30 million aytilish, ha? Yili nechi edi? 2005. 2005-yil, albatta kam bor, ha? Ko'nglingizni 28 bilanmi, 27 bilanmi? Kelishamiz. 25 so'rayapti, bermayapti. Shundan oshsa gaplashasizlar, 4 ta balon yangi turibdi. Gentra balon qo'yilgan, benzinda turibdi. 115 ga 70, 13 lik balonmi aka? 13 lik balon. Telefon nomerini ayting aka. 99lik 426 1557 shu nomerga bog'lanasizlar. 25 millionga bermagan, oshsa gaplashasizlar, savdo qilasizlar, olib ketasizlar. Mashinaning holati yaxshi turibdi. Variant yo'q-a? Variant yo'q aka. Damas so'ragan bilan chaqirmoq uchun 2020-yil yangi Damas salondan chiqqaniga bor yo'q 2 kun bo'lgan deyapti akamiz. 5 parabek. Hozir salon ichlarini ham ko'rsatib o'taman. Yangi Damas olaman degan hurmatli obunachilarimiz bo'lsa, marhamat. Bugun Dena mashin bozoriga 2 marta kelishim, to'g'risi. Ertalab 1 kelgandim. Nima deydi? Bozor yopiqligini kecha bilgan edim. 354 km yurgan. Tashqarida turgan mashinalarni videoga olduk. Eng qizig'i biriktasini zuv chiqmadi, keyin bozorda qo'yishmadi, yopishdi. Nima deydi? Yopilgan edi, tashqarida ham sotmanglar, tarqalinglar degan uchun qaytib ketgandim. Yana chaqirishdi obunachilar bilan mashina sotadiganlar. Ya'ni dehqonlar, olib sotarlar ham chaqirishdi. Shunga kelib sizlarga bir qisqaroq bir videolar haqida taqdim etaman. Qo'limdan kelganicha bor mashinalarni videoga olib, videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Ko'rib turganlaringizdan yangi Damas 2020, hozir bahosini aytamiz, necha pulligini. Hali chiqol poli qo'yilmagan. Aka, necha pulli bu yangi Damas? 85 million. 85 million so'm baho qo'yilyapti. 80 savdosi bo'ldi, bermadi. 80 million savdosi bo'libdi, bermadiz-a. 80 dan oshsa o'lib ketadi. Beriladi. Variantlar bormi yo'qmi? Variant yo'q. Variant yo'q, naqd pul yo'q. Telefon nomerini ayting. 97lik. 551. 551. 5000. 5000 shu nomerga bog'lanasizlar. Tika so'raganlarga, Jarqo'rg'ondan Tika avtomobili 99-yil ekan. Ko'rishingiz mumkin. Aka, yoqilg'isi benzindami aka? Vash udarku. Aka, benzinda ekan. Lanjeronlar toza ekan bu taraf. Bu tarafchi. Bu taraf ham toza. Xo'p, kraska qanday aka? 99 dizayn yilini. Kraskas yo'q ekan. Petnalar bor-a? Ballonlar yangimi? Ballonlar bo'limin yangiroq ekan. Xo'p, tik oladigan obunachilarimiz bor albatta, salonchilarni ko'rsatib o'taman. Probeg 95 000 mi almashganmi tablo? Almashmagan, radni o'zining. 95 000 km yurgan ekan. Hali bir kurikka bormagan ekan, endi boryapti. Benzinda yuribdi aka. Mana aka. Benzinda yurgan tik avtomobili, fatfatning yonoq. Bu tarafini ham ko'rsatib o'tay. Xo'p. Orqalari ham yaxshi toza. Aka, puli necha pul ekan bu tikoni? 28 deyapmiz aka, kam bor. 28 million so'm baho qo'yilyapti, albatta kami bor, kelishtirib beriladi. Endi necha 25 dan pastiga bitami yo'qmi? Gaplashamiz. Gaplashamiz, ha? Ko'ngilni topsa bepul olib ketadi. Telefon nomerini ayting. 97lik 690 93 00 shu nomerga bog'lanasizlar, Jarqo'rg'ondan akamiz. Variant yo'q, naqd pul-a? Variantiga o'ynayveraman. Variantiga ham o'ynayverar ekan, farqi yo'q ekan. Jarqo'rg'onni mart yigitlaridan akamiz. Gaplashasizlar.